Assalomu alaykum. Obiddomla taklifi uchun rahmat. Bugungi mavzu web dasturlashning 3 qatlami. Siz har kuni internetdan foydalanasiz, lekin web sahifa qanday yaratiladi? Bugun buni bilib olasiz. Bir hukm bu sahifaning mazmuni. Matn, rasm, jadval va tugmalar aynan hukm yordamida yaratiladi. Ikkinchi bu dizayn. Rang, shrift va elementlar joylashuvini aynan belgilaydi. 3. JavaScript bu harakat. Tugma bosilganda reaksiya yoki ma'lumot tekshirishni ta'minlaydi. Masalan, maktab uchun sayt yaratyapsiz. Sizga o'quvchilar ro'yxati jadvali kerak. Buni qanday qilamiz? HTML bilan jadval tuzamiz, tis bilan bezaymiz, JavaScript bilan qidiruv qo'shamiz. Natija real web tizim. Shulosa HTML, asos, CSS, design, JavaScript, harakat, obuna bowling, ulashing, salomat bowling.